17 yoshimda Bashitdamda o'tib ketayotib qarasam, o'ris xotinlar, ayollar ishlayotgan ekan, shularga qiziqib, shaqa kirib bo'lganman. Qaraydi, hamma boshqacha qaraydi. Qo'qmaysizmi, boshingiz aynalmaydimi, tepada deyishadi. Muhtaram opa Meliboyeva 44 yildirki kran bilan tillashdi. Faoliyatini dastlabki yillarda payvandchi bo'lib ishladi. Katta texnika bilan ishlashni istagan opani o'qitishdi ham. Ash o'qib kelgandan keyin praktikaga kranga chiqqanimda shunday chiqsam yuraverim shu vaqtda unda qo'rquv keldi. Davay qanday borib tushib olaman, ashunaqa bo'ldim-da birinchi kun. Yo'q, keyin bir haftada o'zimni yakka qo'yib qo'yishgan, o'zim ishlaganman-da. Kranchi ayol ochig'i birinchi ko'rishda hayratlanarli. Sababi katta texnikani ayol yuqoridan o'tirib boshqaradi. Og'ir yuklarni manzilga eltadi yoki yuk mashinasiga yuklab beradi. U uchun bu faxrli ish. Hatto onasi ham qizining ishini maqtar edi. O'zimi onam rosa maqtanardi. Men bilan rosa faxrlanardi. Rahmatli o'tib qoldi, 1 yil bo'lyapti. Shunaqa quvonardi. Kimga bo'lsa maqtavurardi, meni qizim kiram minadi deb. Buva maqtur men ko'step bo'ladi desam, "Ey rosa aytasan" deb qo'yardi. Opa turmush qurdi. Uy ishlarini ham, sevimli ishini ham, xullas hammasini uddasidan chiqdi. Bilma, kasbimni yaxshi ko'rganimga menga og'irligi umuman bilinmaydi. Qaynonasi ham aynan mana shu kasbni egasi bo'lgani uchun kelin qilgan. Endi olganman. Mana o'shandan baqtiga. O'zingiz yoqtirib qo'yganmisiz? Ha, o'zim yoqtirib qo'yganman. Men o'zlari ham bir-birini yaxshi ko'rishib qolgan. O'zingiz aytganmisiz, "Ey, ayol kishiga bu og'irlik qiladi-ku, qo'y ishlama" demaganmisiz? Demaganman. Nimagaki o'shani xohladimi? O'shani men qaytarishga haqqim yo'qsa, nimaga qaytaraman? O'zi yaxshi ko'rib o'shani xohladi. Kechasi 2 minglab ishlasam ham, kechasi 1 da tushib, xamirda qilib, kirimi yuvib, kechasi 3 da uxlasam, 5 da turardim, 2 soat uxlab. Nonimni yopib, kirimi yuvib, hamma yo'g'imni qilib, molga qarab, yana ishimga chiqib, hech nima bo'lmaganda, ishda rohatlanib, dam olib ishlaymanda. Hamma yo'qqa ulgiganman. Mol boqishga ham, bolalarga ham, hamma narsaga. Muhtaram opa har kuni soat 7:30 da uydan chiqadi va ishga bosh qo'shadi. Axir uni ahil jamoasi va sevimli ishi kutib turibdi. Qolaversa, yillar davomida u boshqargan katta texnika farzandlik bo'ldi. Ularni qarovini ham joyida bajardi, ammo o'rtada ozgina chekinish ham bo'ldi. Buni ham tan olish kerak. Betdan chiqib ketaman deganimda qaynatam rahmatli, "Qizim, daraxt bitta joyida ko'karadi, yog'dan baqa ko'chirinch qurib bo'ladi" degan gapi menga miyamga o'rnab bo'lganda, o'sha mana umrbod ayollar yo'q, erkaklar bilan ishlab kelyapman, dicha qo'poraman. Yillar davomida bir manzilda faoliyat ko'rsatgan opani ishchilar ham, tashkilot rahbari ham hurmat qiladilar. Nafaqada bo'lsa-da, uni qo'yib yuborishni istashmaydi. Boshqa kiranashi kelsa xolashmaydi, opam o'zi chiqsin, opa bilan ishlaymiz deyishadi. Muhtaram opaning o'z krani bor va mana shunda yillar davomida ishlab kelyapti. O'g'il yuladi, qiz chiqardi. Qaynona kran haydar ekan deyishsa, dastlab hayratlanganlar. Bugun esa ko'zi o'rgandi xudalarda. Yo, ular ham xursan. Ular ham meni qandaydir ishimdan faxrlanishib, "Men qudam ashunaqa" deb maqtanib yurishadi qudalarim. Kranchi ayol 61 yoshda. Yoshlardek shijoatli va har kuni belgilangan ishlarni amalga oshiradi. Talab bor. Jamiyatga kerak ekanman, yana ko'p ishlashni maqsad qilganman deydi opa. Nafaqaga chiqqanimga 11 yil bo'ldi ishlayapman. Xudo kuch-quvvat bersa, 70 yoshimgacha ishlayman.